Dunyolar arzimas shirin so'ziga, tomchi yosh to'lmasin nurli ko'ziga. So'rasa jonimni bergum o'ziga, otamni, onamni asra xudoyim. Hech ko'rmay volidam ko'zda yoshini, egmasin padarim mag'rur boshini. Haloldan yedim men bergan oshini, otamni, onamni asra xudoyim. Baxtimni ko'rsinlar, quvonchga to'lib, qo'llari duoda, yuzlari kulib, bu dunyo turguncha tursin bor bo'lib. Otamni, onamni asra xudoyim. Gar kulsam, bilingki, quvonchim ular. Yig'lasam, yonimda yupanchim ular. Intizor yo'limga tayanchim ular. Otamni, onamni asra xudoyim. Boyligim otamdir. Otam davlatim, mehru saxovat mening savlatim. Onamning poylari dedim jannatim. Otamni, onamni asra xudoyim. Bu dunyo turguncha tursin bor bo'lib. Otamni, onamni asra xudoyim.